barcha dindoshlarimiz asli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oshiqlari. Ko'rib ko'zlar quvnimasin nechun. Oyoqlar chigaldi, og'riq berdi, bellar toldi. Mana bu yerda mo'tabar otaxonlarimiz turishibdi. O'tirishibdi savlat to'kib. Bular ham charchoqlarni bilayotganlari yo'q. Sababi sevikli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning go'zal sifatlari yu siyratlari qalbimizni tubiga kirib boryapti. Ana shunday oshiqlar qissasidan birini sizning e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Professor doktor Adham Jamil o'g'lidan 12 yoshida hayot bilan vidolashgan payg'ambar oshig'i bo'lgan Hasanning juda ta'sirli hikoyasi bu. Bu hikoyaga chamasi 30 yillarcha bo'lgan. Hasanning yoshi 11-12 larda. Hali balog'at yoshiga yetmagan. O'sha vaqtlarda Risolat filmi o'ta mashhur bo'lgan edi. Insonni ajib bir holatga tushiradigan film edi bu. Hazrati Hamzani anglatar edi. Voqealar Hazrati Hamzaning atrofida sodir bo'lar, uni markazga olib Hazrati Payg'ambarimizning sallallohu alayhi vasallamning hayotini taqdim etishga harakat qilinardi. Hasanning otasi aytib bergan edi. Payg'ambarimizning sallallohu alayhi vasallamning hayoti haqidagi filmni bir video magnitofonga qo'ydik. Videoni oilamiz bilan tomosha qildik. Film 3 soatcha davom etdi. Juda ta'sirlandik. Payg'ambarimizning hayoti oilamizning har bir a'zosiga o'z ta'sirini ko'rsatdi. Hazrati Hamzaning vahshiy tarafidan o'ldirilishi, o'sha jang, Uhud, payg'ambarimizning chekkan azoblari va boshqa voqealar hamma-hammasi qalbimizdan joy oldi. Shu kundan boshlab o'g'lim Hasan har kuni maktabdan kelib shu videoni qayta-qayta tomosha qiladigan bo'ldi. Shanba va yakshanba kunlari esa ertalabdan kechqurungacha tomosha qilardi. O'g'lim, ha bu kinodan zerikmadingmi? Ota, payg'ambarimizni juda sevdim men dedi. Qanday qilib? Payg'ambar sevgisi bu otajon. Payg'ambarimizni juda yaxshi ko'rib qoldim. Shunday qilib uyimizda har kuni shu kino. Hasanning holati butunlay o'zgardi. Har kuni sevgan kinosini tomosha qilishni kanda qilmasdi. Payg'ambarimizni sevdim deb takrorlardi. Bir kuni qarasak, usti boshi changga belangan, kiyimlari yirtilgan holda kirib keldi. Kim bilandir yoqalashgan. Hasan o'g'lim, senga nima bo'ldi? Ota, sinfimizda bir o'rtog'imiz bor. Payg'ambarimizni haqorat qildi, chidab tura olmadim. Uni urdim, u ham meni urdi, men ham urdim. Ha, senga nima edi? Payg'ambarimizni so'kishlariga chidab tura olmadim, ota. Men ham urdim, u ham urdi, kaltaga ham yedim. Ertasi kuni xizmatchim keldi. Hasanning o'qituvchisi sizni chaqirtiryapti, deyishdi. Ayolim bilan birga maktabga bordik. Hasan to'polon qilyapti, o'rtoqlari bilan ko'p urishyapti, bolangizni nazorat qiling, deya bizga tanbeh berdi. O'qituvchisi yoshgina bir ayol edi, bir narsalarni tushuntira olmadik. Albatta, u o'g'limning fe'lidan norozi edi. O'g'lingizga hushyorroq bo'ling, yanada kattaroq ishkal chiqarmasin, dedi. Shularni anglatdi o'qituvchi. Biz juda xafa bo'lib uyga qaytdik. Hasanning quloqini burab jazosini berishga majbur bo'ldim. Hasan, bundan keyin hech kim bilan g'avg'o chiqarib yurma, tushundingmi? O'qituvching bizni tergadi. Bizga shu kerakmidi? Biz sen tufayli gap eshitdik, shu yaxshimi? Ammo ota, payg'ambarimizni haqorat qilyapti axir. Men bunga chidab turolmayman, nima qilay, deb yig'lavordi Hasan. Agar yana shunday qilsang, kalta kiysan, dedim. Yana bir kuni maktabdan burni qonagan, boshi yorilgan holda keldi. Kiyimlari tuproqqa qorishgan Hasan yana kalta kiygandi. O'g'lim, nima bo'ldi? Ota, o'rtoqlarimdan biri bu safar Allohni haqorat qildi. Chidab tura olmadim, uni urdim. U ham javob qaytardi. O'g'lim, qachongacha seni o'qituvchingdan gap eshitamiz axir? U tomonga yurdim, bu tomonga yurdim, u qochib qoldi. Agar yetib olsam, yaxshigina mendan kalta kiysan, dedim. Yeta olmadim. 2 kun tog'asinikiga ketib qoldi. Men ham o'zimga kelganimdan keyin tog'asinikiga bordim. Tog'asi uni urma dedi. Endi yana bir marta shunday bo'lsa, albatta uraman, dedim. Ota, avvalgisi payg'ambarimizni so'kkan edi.
u boshqa masala edi. Endi bunisi Allohni haqorat qilyapti. Men bunga chidab tura olmayman. Yana shunday qilsa, yana uraman, yana urushaman dedi. Agar shunday qilsang, men o'zim seni ta'ziringni berib qo'yaman dedi. Hasan shu gapdan so'ng maktabga tinch borib kelib yurdi. Oradan 15 kunlar o'tdi. Bir kuni Hasan grippga o'xshagan holatga tushib xastalanib qoldi. Doktorga olib bordik. Grippga qarshi dori berdi, ichdik, ammo dori ta'sir qilmadi. Hasan kundan kun holdan toyib bordi, ozib ketdi. Xastaligi kun sayin kuchayardi, tamoman quvvatsizlanib qoldi. Dorilarni berganimiz sari uning ta'siri sezilmas edi. Yana doktorga bordik. Qon olaylik, qonini tekshirib ko'ramiz dedi doktor. Qon tahlilini oldi. Ertasi kuni javobini olgani bordik. Doktor shubhali bir narsa bor. Yana boshqatdan nozikroq tahlil qilib ko'ramiz deb aytdi. Nozik tahlil, yana qonlar. Tahlil javobini olish uchun borar ekanmiz, ming turli xayollar bordi bizda. O'g'lingiz oqqon kasalligi chalingan, davolashga ojizmiz deydi. Bu so'z yuragimizga o'q tegdi. Oh Hasan nima? U endi 11 yosh, 4-chi sinfda Hasan kimyoterapiya ola boshladi. Bilmadim nima bo'ladi. Davo izlab u yoqqa yuguramiz, bu yoqqa yuguramiz. Hasanning ahvoli og'irlashib to'shakka yotib qoldi. O'rtoqlari uni ko'rgani kelardi. O'qituvchisi ham ziyoratga keldi. Hasan, qalaysan? Tuzukmisan? Hasan boshini aray qimillatardi. Hasan ketayotgan edi. Ey o'g'limiz, ko'zimiz o'ngida go'yo eriyapti. Ovqat deyarli yeyolmasdi. Ozgandan ozib ketdi. Kasallik yengib borardi. O'g'limning sochlari to'kila boshladi. Lekin bitta narsa, Hasan tinmay Qur'on o'qirdi. Onasiga ham bir narsalarni o'rgatishga harakat qilardi. Hasan o'zi ovqatlana olmay qoldi. Uni amallab ovqatini yedirardik. Kundan kun so'lib borardi. Shu holda duolar qilardi. Payg'ambarimizga davomli salovatlar aytardi. Payg'ambarimizni seving, Allohni seving, Qur'onni seving, namozingizni o'qing derdi. Oqibat bor derdi. Oxirat bor derdi. Shu kabi so'zlarni tinmasdan takrorlaydigan bo'ldi. Saharda chiroqi yonib qoladigan bo'ldi. U bomdod namozini o'qirdi. Biz kalitning teshigidan sekin uni kuzata boshladik. Namozdan so'ng asta borib derazani ochardi. Qo'lini qorong'ulikka yo'naltirib bir narsalar dirdi. Ammo biz nima deyotganini eshitmasdik. Go'yo u kim bilandir gaplashayotgandek edi. Bu hol bir necha kun davom etdi. Biz ko'p ajablandik. Ha, bola ketishini sezyapti shekilli deb o'yladik. Buni ko'tara olmay aqlini yo'qotyapti degan fikrga bordik. Har kuni shahvol. Bir kuni namozdan so'ng derazani ochib bir narsalar deyotgan onda eshikni ochib ichkariga kirdik. Hasan, nima qilyapsan bolam? Hech nima. O'g'lim, har kuni tongda seni shu teshikdan kuzatamiz. Namozdan keyin derazani ochasan, qorong'ulikka qo'lingni cho'zasan, bir nimalar deysan, nima bu o'g'lim? Kimga bilan gaplashyapsan? Otajon, har tongda tong shamoli esadi-ku. Men shu shamol bilan gaplashyapman. Ey shamol, sen doim kezasan-a? Sendan bir iltimosim bor. Agar Madinaga yo'ling tushsa, mening salomimni payg'ambarga yetkazgin. Shu tarzda payg'ambarimizga salom yo'llayman, ota. Mana shu voqeadan so'ng Hasan anchagina kuchdan qoldi. Endi chaqaloqni boqqandek hamma narsani shindirib bera boshladik, arang yutardi. Tura olmay qoldi. Bir kuni tongda Hasan bizga dedi: "Otajon, bugun kechasi ajoyib bir tush ko'rdim-da. Bir ajib hodisa bu. Nima bo'ldi?" Ota, bugun shunday hodisa bo'ldiki, yo, tush emasdi bu. Tushni nima ekanligini bilaman. Uyqum kelganda ko'zimni yumaman, uxlayman, keyin tushlar ko'raman, lekin bu hodisa tush emasdi, ota. Bu hodisani ikki ko'zlarim bilan bor-ku, mana shu ko'zlarim bilan ko'rdim, ota. Aytsam ishonmaysiz. Uyimizning shifti bor-ku, ikkiga ayrildi. Chatir-chutir ovoz keldi. Men zilzila bo'lyapti deb o'yladim. Shunday o'tirdim, qaradim, yuqoridan ikki kishi tushib kelardi. Oppoq kiyimda, soqollari qop-qora, kulib yonimga tushdi. Biz farishtalarmiz deydi. Meni quchoqladilar, o'pdilar. Qalaysan Hasan, yaxshimisan dedilar. Biri sochimni silardi, ikkinchisi yelkamni silardi. O'zimni juda baxtli his qildim. Sizning ismingiz nima dedim. Ismlarini aytdilar, lekin unutdim, ota, eslab qololmadim. Hasan,
juda charchading-a. İstesen seni bir aylantirib kelaylik, yur. Qara, necha oydan beri yotibsan, shunday bo'ladi. Yur, seni bir aylantiramiz dedilar. Xo'p dedim. Farishtalarning bir qo'limdan boshqasi ikkinchi qo'limdan tutdi. Birgalashib yuqoriga ko'tarildik. Tepadan bizning dalamizni ko'rdim. Bulutlarni kechdik, yana ko'tarildik, yana. Bu yer nima? Bir ajoyib ko'k joy ko'rindi. Juda katta, juda chiroyli edi. Bu joy jannat deydi. Shunaqami? Qani yut ko'raylikchi. Aylanar ekanmiz, katta bir ko'shk ko'rindi. Bu ko'shk dedilar. Bu sening ko'shking, Hasan. Ko'rishni xohlaysanmi? Albatta xohlayman. Yur, unda birga aylanamiz. Ko'shk shu qadar katta ediki, nariga uchi ko'rinmas edi. Shu ko'shk meniki ekan, ota. U yerda ko'p narsalar bor edi. O'yinchoqlar, o'rtoqlar ham bor edi, xizmatkorlar, yeydigan, ichadigan narsalar hammasi muhayyo edi. Shu qadar go'zal narsalar borki, meni ko'p aylantirishdi. Hasan, senga bu yer yoqdimi? Qolishni istaysanmi? Shu yerda qola qoldi ishdi. Yoqdi. Qolishni istayman. Mana bu buzoq seniki. Ruxsat ber, biz uni so'yamiz. Keyin sen shu yerda qolasan. Dunyoga tushma. Birdan sizlarni esladim, dedi Hasan. Bo'lmaydi. Men ota-onamni istayman, onamni istayman, otamni istayman. Men ularni sog'inib qolaman. Hasan, qara, biz seni sevamiz. Shu joylar hammasi seniki. Pastda xasta bo'lyapsan, qiynalyapsan. Xolasang shu yerda qol, dedilar. Ya'ni u buzoq so'ylar ekanda men shu yerda qolar ekanman. Yaxshi tushunmadim. Ota, nafsim o'limimga ishorat etmoqda. Ular meni ko'ndirishga ko'p harakat qildilar. Qara, shu yerlar seniki, bu yerda abadiy qolasan. Men esa ota-onamni yaxshi ko'raman, ulardan ayrilishni istamayman. Shuning uchun bu buzoqni so'ymang, istamayman, dedim. Meni ko'ndira olmadilar. Mayli. Xohlasang qolasan, xohlamasang yo'q. Seni pastga tushib qo'yamiz, olib tushib qo'yamiz, dedilar. Peshonamdan o'pdilar. Keyin meni pastga olib tushib qo'yib, yuqoriga ko'tarib ketdilar, shift yopildi. Shundan keyin Hasanning xastaligi yana kuchaydi. Oddiy hojat ishlarini ham bajarolmay qoldi. Lekin doim salovatlar keltirardi, duolar qilardi, ziyoratga kelgan do'stlari, qarindoshlariga doimo namoz o'qing, hatto sadaqa, zakot berish, yaxshiliklar qilish kerakligini aytaverar edi. Allohni sevishni, payg'ambarni sevishni, Qur'onni o'qishni va hokazo masjid imomidek nasihatlar qilishni boshladi. Biz onasi bilan 5 vaqt namozni qoldirmasdik. Bizni ko'rib Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Sizlarni juda yaxshi ko'raman, derdi. Namozingizni hech tashlamang, deb yolvarardi. Jon dildan o'tinardi. Shunday qilib Hasanning xastaligi avjiga chiqdi. Taom yolmay faqat suv ichardi, xolos. Ba'zan sho'rvaning suvini ham arangina ichirardik. Lekin namozlarni kanda qilmasdan joyida o'qirdi. Va duo qilardi. Allohim, mamlakatimizni qutqar, dushmanlarimizni o'zing daf qil, hidoyatingdan ayirma, o'limimizni oson qil, iymonimizni salomat qil, islomiyatga kuch ber, payg'ambarimizga loyiq ummat qil, payg'ambarimizga muhabbatli qil, u zotni sevdirgin, deb duo qilardi. Hasan biz hech bilmaydigan tarzda duolarni ko'p qildi. Go'yo Alloh unga o'zi ilhom berayotgandek edi. Bir kuni onasi bilan birga taom berish uchun kirganimizda dedi: Ota, anavi hodisa yana sodir bo'ldi. Qaysi? Yana uyimizni shifti chatir-chutir bo'ldi. O'sha farishtalar yana keldilar. Biri kular yuzli, soqolli yosh yigitlardek edi. Assalomu alaykum, dedim. Va alaykum assalom, biz yana keldik, deyishdi. Meni quchoqladilar, siladilar, erkaladilar. Qalaysan, Hasan? Yaxshimisan? Ancha qiynalyapsan. Seni jannatga olib chiqaylikmi, deyishdi. Mayli, faqat u yerda qolish yo'q-a. Maylimi, dedim. Xo'p, Hasan, seni u yerda zo'rlab qoldirmaymiz. Bo'pti. Meni yana chiqaring unda. Yana ko'tarildik. Ana shunday yana go'zal ko'shkni ko'rdim. Bu seni ko'shking aylangan edik-ku, deydi. Qarasam, ko'shkimning yonida yana bir ko'shk paydo bo'pti. U kattaroq edi. Juda ajoyib bezakli. Oxiri ko'rinmaydi. Butunlay boshqacha edi. Bu nima, dedim? Bu ham seni ko'shking. Alloh seni sevgani sari beraveradi, deyishdi. İstasang u yerni aylanamiz. Mayli.
Faqat bu yerda qolishni istamayman. Faqat ota-onamni yaxshi ko'raman. Ota-onamni yoniga qaytaman dedi. Mayli Hasan, sen istamasang bu yerda qoldirmaymiz. Tashvishlanma deydi. So'ng ichkariga kirdik. Ko'shning ichida hovuzlar bordi, suvlar serob, hamma narsa bordi. Menga o'xshagan bolalar ham juda ko'p ekan. Ular bilan o'ynadim, mashinalari bor ekan, ularni mindim, taomlar yedik. Bu dunyoda ko'rmagan har qanday taomlarni yedim, ota. Keyin velosiped minib har tomonni aylandim. Sog'-salomat yurdim. Hamma yoq oltin kumushdek, olmosdek porlardi, ota. Hamma yoq shunday edi. Ancha sayr qilganimdan so'ng Hasan, "Qalay, rohat oldingmi?" deydi. "Rohatlandim," dedim. Endi seni otang onangni oldiga olib borib qo'yamiz deydi. Ammo muammo yo'q. Ana sening buzoqchang turibdi. Xohlasang uni so'yamiz, shu yerda qolasan. Istamasang yana pastga olib tushib qo'yamiz otangni onangni oldiga deydi. Ha, men ularni juda sevaman. Bu yer go'zal, haddan tashqari go'zal, lekin ota-onamdan ayirmanglar dedim. Orada bir eshikka ko'zim tushdi. Bu eshik nima dedim? U eshik olmasdan, marjondan, juda go'zal toshlardan iborat edi. Shu qadar go'zal ediki, so'z bilan ta'rif qilib bo'lmaydi. Bu eshik qulfmi? Qayerga olib chiqadi o'zi? Bu eshikning orqasida buyuk bir zot bor. Xohlasang uni ham ziyorat ettiramiz deydi. Albatta ziyorat qilaman. Yaxshi deydi. Uni qanday ochamiz? Kalit kerak emas. Bismillahirrohmanirrohim. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh desang ochiladi deydi. Eshikni aynan shu so'zlar bilan saslandim, ochilib ketdi. Ammo ota, ichkarida shunday kuchli bir nur taralardiki, ko'zlarim qamashdi. Ko'zlarimni to'sib oldim, keyin ichkaridan ajoyib bir mushk kabi hid keldi. Shunday yoqimli ediki, ota, men bunday hidni oldin hech qachon tuymaganman. Bir ikki qadam ichkariga kirishim bilan ko'zimni yanada qamashtiradigan go'zal bir ranglar jilolandi. Ichkarida katta bir taxt turardi. Qirollar o'tiradigan taxtlardan ham go'zalroq taxt edi. Qaradim. Yuzlari, ko'zlari go'zal bir zot menga keldi. Uni ko'rar ko'rmas ichimda go'zal bir hislar paydo bo'ldi. Uning yoniga bordim, tiz cho'kib o'tirdim. Uning yuziga boqdim. Shu qadar go'zaldiki, ota, piril-piril porlardi. Shunday go'zal yuz ediki, ota, hayron qolasiz. Bu qanday go'zal ekan? U menga boqardi, boshimni siladi. Hasanim dedi. Hasanim dedi, ota. Ota, keyin haligi farishta menga yana bir yuzlandi. Qalay dedi. Men biron bir gapni ayta olmadim. Haligi zot menga qarab turdi. Siz kim bo'lasiz dedim. Shunda tanimadikmi dedilar. Tanigandek bo'lib turman, eslolmayapman. Nega eslamaysan? Arsing har kuni shamol orqali menga salom yo'llaysan-ku. Ya Rasululloh dedim. Ya Rasululloh, sizmisiz dedim. Xohlasammi yonimda dedilar. Xohlasang buzog'ingni so'yishadi. Rozi bo'ldim. Ota-onangni sog'inmaysanmi dedilar. Ota-onam sizga fido bo'lsin. Sizni onamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman, otamdan ham ko'proq yaxshi ko'raman. Zerikib qolmaysanmi dedilar. Sizni yonishda zerikmayman ya Rasululloh dedim. Istasang haliyam pastga tushasan. Ya Rasululloh, buzog'imni so'ysinlar. Men siz bilan qolaman dedim. Rasululloh aytdilarki, xo'p. Unda buzog'ini so'yinglar. Buzog'im o'ldi. Men payg'ambarimni mahkam quchoqlab oldim. Shundan keyin payg'ambarimiz menga, qani endi biroz pastga tush. Bugun peshin namoziga azon aytilgandan keyin seni olib ketgani boramiz, Hasan. Shu yerda yonimda qolasan. Menga qo'shni bo'lasan. Mendan hech qachon ayrilmaysan. Sen bilan birga yashaymiz, rozimisan?
Keyin haligi malaklar meni yana pastga olib tushib qo'yishdi. İçkariga kirdik. Yotog'imga yotqizdilar. Mana tong otdi ota. Bugun peshinda payg'ambarimiz meni olib ketgani keladilar. Birga ketamiz ota. Bundan buyon men o'z zot bilan birga yashayman. So'z topa olmadim. Aman bo'l o'g'lim dedim. Holatni tushundik. Bola bugun peshinda ketadi. Buni angladik. Lekin tush ko'ryaptimi, voqelikmi buni anglolmadik. Ammo nima bo'lganda ham Hasan buni ko'rdi. Buni tush emas dedi. Mahzun bo'ldik, yig'ladik. Balani o'lim vaqti yetib kelib qoldi. Peshin namoziga azon aytilganda o'z ishim bilan mashg'ul edim. Onasi telefon qildi. Dadasi Hasan og'irlashdi. Payg'ambarimiz keladi, meni olib ketadi. Meni bir oz to'g'rilang. Oyoq orqamni yostiqqa suyab qo'ying. Payg'ambarimiz to'g'ri qibla tarafdan keladi. Yotog'imni qiblaga to'g'rilab qo'ying. Oyoqlarda tura olmayman, lekin juda bo'lmasa yotgan holatda bo'lmayin, deyapti. Sizni chaqiryapti dadasi. Yugurib bordim. Hasanni quchoqladim. Ota, nega xafa bo'lasiz? Ha, men payg'ambarimizning oldiga ketyapman axir. Shunga ham xafa bo'lasizmi? Siz nima deb o'ylayapsiz? Hammaga xabar berildi. Qarindoshlar to'plandilar, 30-40 kishi keldi. Payg'ambarimiz keladigan vaqt bo'ldi, deydi Hasan. Qibla tarafdan keladi, deydi yana. Meni olib ketadi. Atrofida yig'ilgan qiz va o'g'illarga xitoban bir-biringizni xafa qilmanglar, ko'nglingizni sindirmanglar, Allohni payg'ambarni sevinglar, namozga xushyor bo'linglar, musulmon bo'ling, dinga xizmat qiling, Allohni seving, bir-biringizga hurmat qiling, jo'mard bo'ling, uyingizda taom yediring, sadaqani ko'paytiring, ko'p-ko'p zakot bering, faqirlarning yonida bo'ling degan gaplarni ko'p takrorlardi. Bir masjid domlasidek nasihat qilardi. Hasan biroz to'xtar, birozdan keyin yana shu nasihatlarni davom ettirardi. Bir payt, ota, qarang, payg'ambarimiz kelyaptilar. Oppoq otga minib olganlar. Yonlarida Hazrati Abu Bakr, Hazrati Umar, Hazrati Usmon, Hazrati Ali, Hazrati Hamza, orqalaridan sahobalar kelishyapti. 20 kishi, hammalari oq otda ko'ryapman. Ota, ko'ryapman. Alhamdulillah, men bugun Rasululloh bilan qovushaman. Biz qibla tarafga qaradik. Hech narsa ko'rmadik. Hasan ko'rayotgandi, biz ko'rmadik. U hayajonda edi. Yuzi birdan jonlanib ketdi. Harakatga tushdi. Holbuki oyog'ini ham, qo'llarini ham ko'tara olmas edi. Birdan jonlanish paydo bo'ldi. Hayajon bilan Rasululloh kelyaptilar. Meni olib ketgani kelyaptilar. Ana ko'prikdan o'tdilar, yaqinlashdilar dedi. Biz devorga qaradik. Hech narsa ko'rmayapmiz. Yaqinlashdilar. Mana uyga kirdilar, ota dedi. Shu payt qandaydir uy bir chayqalib ketdi. Lekin bir narsa ko'rmadik. Ammo keldilar degan onda go'yo zilzila bo'lgandek bo'ldi. Angladikki, nimadir bor. Keyin sezdikki, uy ichi ajib bir mushk bilan to'ldi. Bu hid dunyoning hidi emas edi aniq. Hasan turmoqchi bo'ldi. Qimirlay olmasdi. As-salatu was-salatu alayka ya Rasululloh. Xush kelibsiz ya Rasululloh. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballoh. As-salatu was-salamu alayka ya Nabiyalloh. As-salatu was-salamu alayka ya Sayyidal awwalin va akhirin. Salavat aytardi. Qo'lini ochdi. Nima bo'lganini bilmadik, ammo birdan boshi sekin orqaga ketdi. Ruhi osonlik bilan topshirdi. Hasan ketdi. Vafot etdi. O'lgandan keyin 7 kungacha o'sha uyimizdan o'sha hid ketmadi. Bir narsa ko'rmadik, lekin ajoyib bir hid tarqalgandi uyimizda. Bu hid hatto kirganlarning kiyimigacha singib ketdi. Do'stlarimiz hamma so'radi. Bu qanday hid edi deb so'radi. Bilmadim. Hasan o'layotgan paytda shu hid tarqalgandi. Shu hid uyimizda qoldi. Hasan ketdi. Hid qoldi. Payg'ambarga muhabbat bilan to'lib toshgan qalb bilan ketdi.
jondan ortiq sevgani payg'ambariga qovushdi. Qanday yashasak, shunday o'lamiz. Hayotimiz qanday bo'lsa, o'limimiz ham shunday bo'ladi. Biz qanday yashayapmiz?